class mektep. Benim bugün bizim sen kaybı. Abusun kutu kumuş. Gönül selamımız. Mesela ne yapın? Mesela. Mesela kara. Gava. Assalamu Özüne bağırıp koy. O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi yangraydi.
Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'quvchilar. 1-sentyabrga chiqib kelgan o'quvchilarimiz. Qani bitta chiroyli tinam chiroyimizga qarsak chalamiz. Xolosim. Yangi O'zbekistonda yangi maktab, yangi bog'chalar, yangi o'zgarishlar. Hammalaringni bugungi tadbir bilan, bugungi 1-sentyabr ayniqsa 1-sinf o'quvchilarimizni shunaqa his-hayajon bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Qalayotdi birinchi darsiz. Zo'r. To'qqala beshdi. Mana prezident sovg'asini oldim. Voy voy. Yaxshimi kam maktab? Kelamiz atkiniga. O'qituvchi yaxshimi? Yaxshi kuchi beradi. Qat'iy kelamiz. Agar nimadir gapirsa yo'q yoki ana hojati bordis kelsa hop erkak o'ynashga hop erkak. Mana katta qiz bo'lsam qiz. Ha, yo'q.